bir paytlar otasi o'zbekistonning yakka hokim prezidenti islom karimovning merosxo'ri sifatida ko'rilgan gulnora karimova qamoqqa tashlangan bosh prokuraturaning aytishicha marhum prezidentning to'ng'ich qizi uy qamog'i shartlarini buzgani uchun jazoning qolgan qismini umumiy tartibli koloniyada o'taydi sobiq diplomat moda va zargarlik dizayneri hamda pop qo'shiqchisi gugusha bir paytlar ulkan biznes imperiyani boshqargan uning umumiy boyligi ikki milliard dollar deb baholanadi ammo ikki ming o'n uchinchi yil kuzdagi oilaviy mojaro hamda yevropa davlatlarida boshlangan jinoiy tekshiruvlar ortidan sahnadan yo'qolgandi o'zbekiston bosh prokuraturasi uni davlat mulkini o'zlashtirish kamomat ta'magirlik pul yuvish va soliqdan qochishda ayblagan ikki ming o'n yettinchi yilda gulnora karimovaga ikki yil oldin chiqarilgan hukm bilan besh yil ozodlikni cheklash jazosi qo'llanilgani aytilgandi ammo endilikda bosh prokuratura ikki ming o'n yettinchi yil dekabrda chiqarilgan o'n yillik qamoq jazosi haqida gapirmoqda ushbu jazo jinoiy pul mablag'larini qaytarish sharti bilan besh yillik ozodlikni cheklash jazosiga almashtirilgan ammo bosh prokuraturaga ko'ra gulnora karimova qonunda nazarda tutilgan cheklovlarni buzgan jumladan o'tgan yil noyabrda ruxsatsiz uydan chiqib ketgani va internetdan foydalangani aytiladi rasmiylarga ko'ra u nafaqat jinoiy pul mablag'larini qaytarmagan balki zararning qoplanishiga faol to'sqinlik qilgan beshinchi mart kuni chiqarilgan ajrimga muvofiq gulnora karimova qolgan to'rt yilu to'rt oylik jazoni umumiy tartibli qamoqxonada o'taydi bu qariyb bitta prezidentlik muddatiga teng ammo gulnora karimova marhum otasining boshqaruvidan biladiki o'zbekistonda prezident muddati amalda cheklanmagan